Salom do'stlar, biz bugun Ka'batullohni quramiz. Chunki kommentariyada hamma Ka'batulloh quring, Ka'batulloh quring degan ekan. Shuning uchun biz Ka'batullohni qurishni boshladik. Ketdik bu yerga. Xo'p, buni bu yerga 2 1 2 3 4 4 ta. Xo'p, bu yerga 1 2 3 4 4 ta. Bu yerga ham 4 ta. 1 2 3 4 3 ta bo'lib qolibdi. Bu yerga ham to'g'rilaymiz. Xo'p, bu yerga 1 2 3 4. Endi bu yerlarni yopib chiqishimiz kerak, do'stlar. Xo'p, kanalga obuna bo'lib, hammaga tarqatib qo'yasizlar, hamma do'stlaringizga. Like va podpiska eslaringizdan chiqmasin. Xo'p, buni bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga. Xo'p, keyin buni bu yerga qo'yamiz, buni bu yerga qo'yamiz. Endi buni o'rab chiqamiz, do'stlar. Xo'p, buni bu yerga, bu yerga, bu yerga va bu yerga. Xo'p, do'stlar, bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga. Xo'p, do'stlar. Biz qurib olamiz tezda. Ya, buni bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga. Buni bu yerga qo'yganimizdan keyin do'stlar, tepasiga bunday qilib qo'yib chiqamiz, yopamiz. Ustini bu yerga do'stlar. Bu yerga, shu yerga desam, bu yerga emas ekan do'stlar. Bu yerga. Bizniki sal kichkinaroq bo'lyapti. Sizlar o'zlaringiz xohlagancha o'lchamda qilaverasizlar. Xo'p, mana, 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 mana do'stlar. Mana, mana, mana do'stlar. Mana. Bu yerga eshik qo'yishimiz kerak. Endi biz bu yerga bunday qilamiz. Ustiga biz bunday qilib do'stlar, zardimiz kam qolibdi. Buni bu yerga, buni bu yerga qo'yamiz. Eshik qo'yilib ketdi. Mayli do'stlar. Va o'qini olib tashlayveraylik. Oq blokni do'stlar, meniki sal kichkinaroq bo'lyapti. Sizlar o'zlaringiz xohlagan o'lchamda qursanglar bo'ladi. Do'stlar. Mana. Yaxshi. Bu yerni ham tekizlaymiz do'stlar. Hop, hop, hop. Chiqib ketdi. Hop, yaxshi, yaxshi. Hop, do'stlar. Hop. Hop. Blok qo'yaylik. Bu yerni bekor sindirdim. Hop. Bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga, bu yerga va bu yerga. Shunday qilasizlar do'stlar. Va keyin bu yerni sindiramiz. Shunday qilib chiqib ketib, mana shunday qilaverasizlar. Mana do'stlar. Keyin bu yerni sindirib, yomon xato qo'yib yuboryapman do'stlar. Keyingi videomizda nima qurishimizni aytinglar. Shunga qarab biz quramiz do'stlar. Yaxshi. Men o'zim bilgancha quryapman. O'zimni qo'limdan, ya'ni harakat kelguncha quryapman do'stlar. Qo'limdan harakat kelguncha quryapman. Balki sizlar mendan yaxshi qurarsizlar yoki mendan yomon. Men buni bilmayman do'stlar. Sizlar mendan yaxshi o'ynaysizlarmi, yomon o'ynaysizlarmi? Men bilmayman. Do'stlar, men o'zim bilguncha quryapman. Harakat qilib do'stlar. Sizlarga video chiqarish uchun. Hop. Buni buzamiz. Tayyorlaymiz. Hop do'stlar. Mana. Mana. Mana do'stlar, hop. Qo'yamiz. Qo'yamiz. Yo'q. Qo'yamiz. Sindirib bu yer turadi, bu yer turadi, bu yer. Bu yerchi. Bitta blok qo'yib qo'yamiz. Mana. Bu yerga eshik qayoqda edi? Shu yerda mana. Endi buni ichiga chiroqlar qo'yamiz do'stlar. Hop, eshik, eshik, eshik. Hop do'stlar. Mana endi eshik qo'yamiz. Do'stlar, ichini mana qora blok olib to'ldirib qo'yamiz. Mana, mana. Bak, mana do'stlar. Mana bu yerga bitta qo'yamiz. Mana do'stlar. Bizning kabamiz tayyor bo'ldi. Men o'zim bilgancha qurdim do'stlar. Mana, mana bu yerda ham blok bor, mana do'stlar. Mana do'stlar, men o'zim bilgancha qurdim. Xayr, omon, sog' bo'linglar. Ya'ni salomat bo'linglar do'stlar. Hammaga xayr.